أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خب يلا سلام لار يازل يبت بيردا استاذ نتاس. خب عبد خان عبد الحفيظ سوري يبت لار جنت سعودا ساتخ بولادم Abdullah Damla mavizalarda bo'ladi degan edilar, lekin Abdulmannon Abdullah Damla jannatda savdo sotiq bo'lish haqida boshqacha gapirdilar. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Jannat bu dunyodan butunlay farq qiladigan Alloh subhanahu va taoloning solih bandalariga hozirlab qo'ygan buyuk bir ne'matidir. Nabiy alayhisolatu vassalom jannat haqida insonlarning ko'zi uni ko'rmagan, qulog'i eshitmagan va ma xatara ala baliq ala qalbi bashar, insonning qalbiga, xayoliga, fikriga kelmagan bir buyuk ne'matlar jannatda bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo berishligini payg'ambarlar sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytganlar, Qur'oni Karimda Alloh ta'rifini qilgan. Shunday bo'lgandan keyin jannatda inson nimani istasa, nimani xohlasa hammasi muhayyo bo'ladi. Ana shu ma'noda demak, u bo'ladi, bo'lmaydi degan masaladan tashqari jannatda banda nimani istasa o'sha narsa bo'ladi. Jumladan biror narsani savdolashib olishini yoki biror narsani shundan olishini nimani xohlasa, u narsalar unga hozir qilinadi, yengil qilinadi, beriladi ne'mat qilib. Vallohu alam. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم.